3 sektor rahbarining sayyor qabuli avvalida Jizzax viloyatidagi ixtisoslashgan shifoxonalar hamda G'allarol tumani tibbiyot birlashmasining shifokorlari tomonidan xohlovchilar chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya jamg'armasi tomonidan yoshlar, ayollar va temir daftarida turganlarga darmondorlar, ko'zoynaklar tarqatildi. Sayyor qabul davomida yoshlarning 2 nafariga oliy ta'lim kontrakti to'lovi, yana 2 nafariga safarbarlik chaqiruvi rezervida xizmat qilish to'lovi, 2 nafariga ise 1 gektar yerdan foydalanish huquqini beruvchi sertifikatlar topshirildi. 8 nafar yoshga o't o'rish uskunalari berildi. Shuningdek 9 ta umumta'lim maktablarga ovoz kuchaytirgich, yana 4 ta maktabga cholg'u asboblari va ovoz kuchaytirgich, 1 ta maktabga sport anjomlari ajratildi. 2 nafar fuqaro nogironlik aravachalarini qabul qilib oldi. Shundan so'ng 10 dan ziyod qishloqlarda yashovchi 60 nafardan ortiq fuqarolarning murojaatlari tinglandi. Ular tomonidan elektr, suyultirilgan gaz va ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash, yo'llar ta'miri, tadbirkorlik uchun bino, yer, kredit, subsidiya ajratish, sog'liqni tiklash, davolanish, pensiya miqdorini oshirish, uy ta'miri, ishga joylashish kabi masalalar yuzasidan talab va takliflar bildirildi. Shu kuni Gulnora Mamanazarovaning parandachilikni rivojlantirishga oid rejasi amalga oshadigan bo'ldi. 3-chi sektor rahbariga murojaat qildim. Masalam hal bo'ldi. Ajratib beraman deyishdi. Mablag'ni jo'jalar ko'paytishga, uyda tovuqlarim bor, inkubatorim bor. Yana tovuq ko'paytirib, shu tuxumlarni jo'ja qilib ochirib chiqmoqchimiz. Aytish joiz, 3-chi sektor rahbari tomonidan o'tkazilayotgan sayyor qabullarda asosan e'tibor bir martalik yordam ko'rsatishga emas, balki har bir fuqaroni tadbirkorlikka jalb etishga, shu orqali odamlarning doimiy daromad manbayiga ega bo'lishlariga qaratilyapti.